İbrahim Adham degan mashhur ataqli olimlardan bo'lgan. Bu kishining oldiga bir kishi kelgan ekan. İbrahim Adhamning oldiga kelib, "Ey imom, men gunoh ishlardan qutula olmayapman. Gunoh ishlarni qilib qo'yapman. Shu gunoh ishlardan qanday to'xtalaman? Shunga yo'l ko'rsatsang" deb İbrahim Adhamdan so'ragan ekan. İbrahim Adham aytgan ekan, "Men senga 5 ta narsani aytaman. Shu 5 narsani qaysi birini qila olsang, gunoh qila olsangiz ziyon yo'q" degan ekan. 5 ta narsa, shuni qaysi birini qilsang bo'ldi, gunoh qilsang ziyon yo'q senga degan ekan. U odam suyunib, xursand bo'lib, "Ayt" deganda birinchisini aytgan ekan. "Iza aradta an ta'sillah fala ta'kul min rizqillah." Agar gunoh qilishni xohlayotgan bo'lsang, gunoh qilishlikka qiziqayotgan bo'lsang, Alloh taoloning rizqini yemasdan gunoh qilaver degan ekan. Alloh senga bergan rizqni yeb turib, Allohga qarshi chiqasanmi? Allohning rizqini yemaguncha gunohni qilaver degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Subhanalloh, qaysi rizqni yeyman? Allohning rizqi bo'lmasa, boshqa qaysi rizqni yeyman?" degan ekan. Ikkinchisini ayt degan ekan. U aytgan ekan, "Iza aradta an ta'sillah fakhruj min ardillah." Agar gunoh qilmoqchi bo'lsang, Allohning yerini tashlab boshqa yerga borib gunoh ish qilgin degan ekan. Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, bir odamni uyiga kirib olib, uyda egasiga qarshi ish qilasanmi? Agar gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, Alloh taoloning yeridan chiqqanda boshqa yerga borib turib gunoh ishini qilar degan ekan. Subhanalloh. Qayoqqa boraman bo'lmasam degan ekan. Uchinchisini ayt degan ekan. Uchinchisida aytgan ekan, agar sen gunoh ish qilmoqchi bo'lsang, shunday yerga borgin, Alloh seni ko'rmasin. Alloh ko'rmaydigan yerga borib gunoh ish qilar degan ekan. "Ey Ibrohim, qayerda Alloh ko'rmaydi? Hamma yerda ko'rib turadi-yu. Qayerga boraman?" deganda, "Subhanalloh, ta'kul min rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va ta'sillah." Subhanalloh, Allohning rizqini yeb, Allohning yerida yashab, Alloh qayerda bo'lsang ko'radigan bo'lsa, gunoh ish qilasanmi degan ekan. U kishi aytgan ekan, "Mayli, 4-chisini ayt" degan ekan. 4-chisida sen gunoh ishlarni qilaver degan ekan. Faqat malakul maut kelganda, malakul mautga aytgan, "Jichcha ozgina to'xtab turgin, men tavba qilay. Agar tavba qilsang gunohlaring kechiriladi. Malakul maut kelgan paytda to'xtab tur, men jichcha tavba qilay, ibodat qilay" deb aytgan deganda, subhanalloh, kim unday qila oladi? Malakul maut kelib joningni sug'uraman deb tursa, kim unday deya oladi? desa, u kishi aytgan ekan, subhanalloh, ta'kulu min rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u radd al-malaki idha atak va ta'sillah. Allohning rizqini yesang, Allohning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, malakul maut kelsa to'xtata olmasang, gunoh ish qilasanmi degan ekan. 5-chisini ayt deganda, mayli gunoh ishlarni qilib o'lib ket. O'lganingdan keyin qiyomat kuni do'zax farishtalari kelib, do'zaxga yetilayotgan paytda sen "Men bu yoqqa bormayman" deb aytvoqin degan ekan. Qiyomatda bo'ldi, o'lding gunohning ustida, zabaniyatu al-jahannam, do'zax farishtalari do'zax tarafga yetalasa, "Men bu yoqqa bormayman, men bu yoqqa bormayman, men jannat tarafga yuraman" deb aytvoqin deganda, u kishi aytgan ekan, "Bunga kim kuchi yetadi" degan ekan. Qiyomat kuni do'zax farishtalar yetalab turadigan bo'lsa, u kishi aytgan ekan, "Ajaballak, ta'kulu min rizqillah va taskunu fi ardillah va fi kulli makanin yarak va la tastati'u radd al-maut idha atak va la tamliku li nafsika jannatan va la nara thumma ta'sih." Subhanalloh, sen juda qiziq odam ekansan. Allohning rizqini yesang, Alloh taoloning yerida yashasang, Alloh taolo qayerda bo'lsa ham ko'rsa, seni ko'rsa va malakul maut kelsa, o'lim farishtasi kelsa, uni to'xtata olmasang, qiyomat kuni o'zingga jannatga kirishlikka yoki do'zaxga kirishlik seni qo'lingda bo'lmaydigan bo'lsa, gunoh ish qilsami deb İbrahim ibn Adham aytgan ekan. Birodarlar, mana shu yerdagilarga tegishli gap bu.
Alloh taoloning rizqini yeyotganlar, Alloh taoloning yerida yashayotganlar, Alloh taolo qayerda bo'lmasa ko'rib turgan, Alloh taoloning ko'rib turgan yerida gunoh qilgan bo'lsa, malakul maut keladigan bo'lsa qaytara olmasak, qiyomat kuni jannat, do'zax bizning qo'limizda bo'lmasa gunoh ish qilamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kallazina utul kitaba fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirganlarga Alloh taolodan qo'rqishlik, Alloh taolo nozil qilgan Qur'oni Karimda bayon qilgandek Alloh taolodan qo'rqishlikning vaqti kelmadimi? Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kallazina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum. Avvalgi kitob berilganlarga o'xshab qolmasligi uchun, avvalgi kitob berilganlarga o'xshashlik, Alloh taolo ularga kitob bergandi. Lekin ular men ertaga tavba qilaman, yoki bir kun tavba qilaman, bir oydan keyin tavba qilaman, 40 ga kirganda tavba qilaman, 60 ga kirganda tavba qilaman deb ular umid qilishardi. Faqasat qulubuhum, ularning qalblari qatib qoldi. Va kathirun minhum fasiqun, ularning ko'pi fosiq deb Alloh taolo aytadi. Birodarlar, tavba qilishni kim kechiktiradigan bo'lsa, ertaga bir kun deb kechiktiradigan bo'lsak, bilib qo'yinglar, Alloh taolo qalbni qattiq qilib qo'yar ekan.